Jinnimi bu? Men qara, ko'zingga qaramaysanmi? Urib uchirib yuborganimizda nima bo'lardi? O'zingni bos, aka. O'ziga ishni sig'madimi? Uzr aka, uzr, ishlar sig'madi, yaxshi. Aka, mana bu pulni olib qo'yasiz, kam ko'z sizga ishlatasiz. O'rtoq ketdi. Menga qara, kallang joyidami? Katta summa berib yubording. Ayb o'zida edi-yu. Shoshma o'rtoq. Boya dorixonaga kiruvdim. 2 million 300, 23 million 480 ming so'm. Aka, kelar mana, bor dorida. Bor, kelaman. Assalomu alaykum. Hozir aka. Yo, unaqa qimmat emas, onam, xavotir olmang. Kechgacha nima qilib bo'lsa ham topib olib boraman. Siz sog'ligingiz menga kerak, onam. Xavotir olmang, olib boraman. Qatdan topib olib boraman. Yordam beray desam yonimda pul yo'q edi. Ofisga yugurib kirdim. Pulni olib chiqsam ketib qopti. Shunaqa achindim o'rtoq. Allohning irodasini qaragin. Balonimni tagidan chiqib turibdi-da. Mana shu pul o'sha nasibasi ekan, olib ketdi. O'shaning uchun ham berib yubordim og'ayni. Endi tushundim san.